aziz o'quvchilar navbatdagi adabiyot darsimizni boshlaymiz aziz o'quvchilar o'tilgan darsda sizlar bilan she'riyat mulkining sultoni alisher navoiyning hayoti va ijodi bilan tanishgan edik keling bugungi darsimizda alisher navoiyning shoh asari bo'lgan hamsa asarning birinchi dostoni hayratul abrorning 10 maqolasida keltirilgan bir hikoyat bilan tanishamiz aziz o'quvchilar yangi mavzuni boshlashdan oldin sizlar bilan alisher Navoiyning hayoti va ijodiga oid ma'lumotlarni bir takrorlab olsak men o'qiyman siz pastdagi javoblardan tegishliligini tanlashingiz lozim tiling birla ko'nglingni bir tut qani aziz o'quvchilar shu javoblardan qaysi biri to'g'ri kelar ekan Juda ham to'g'ri demak bu navoiyning hikmati edi davom etamiz hayratul abror dostonining 10-maqolati qaysi mazmunda edi buni ham to'g'ri topdingiz deb o'ylayman demak rost so'z tarifinda bu 10 maqolatda ya'ni Xamsa asarining 1 dostoni bo'lgan hayratul abrorning 10 maqolasida rostgo'ylik to'g'rilik va egrilik haqida so'z boradi davom etamiz 1487 1488 yillarda navoiy faoliyatida qanday voqea ro'y bergan edi sizlar bilan o'tgan darsda tanishgan edikki bu yillarda navoiy astrovod hokimi etib tayinlangan edi navoiy bu lavozimga o'tirgandan so'ng xalqimizning farovonligi yo'lida keng ko'lamli ishlarni amalga oshirgan hamsa so'zining ma'nosi demak beshlik degan edi sizlar bilan tanishgan edikki hamsa beshlik degan ma'noni bildirib beshta dostondan iborat edi alisher navoiyning onasi alisher navoiyning ota onasi haqida o'tgan darsda sizl bilan tanishganimizda otasining ismi g'iyosiddin muhammad onasi haqida esa manbalarda keltirilmagan deb biz tanishgan edik o'tilgan darslarni siz eslab olgan bo'lsangiz sizlarga yana bir topshiriq berilgan edi esingizda bo'lsa hikmatlardan yod olish edi qani qanday hikmatlarni yod oldingiz navoiy o'z hikmatlarida to'g'rilik rostgo'ylik haqida so'z yuritar ekan har kimki so'zi yolg'on yolg'onligi bilingach uyatda qolg'on deb bizga ta'kidlaydi demak kimki yolg'on gapirsa hech qachon boshi doim to'g'ri bo'lmaydi egik bo'lishi to'g'risida alohida ta'kidlaydi navoiy hikmatlarida shunday ibratli mazmunli so'zlar ham bor ekanki aytur so'zni ayt aytmas so'zdan qayt ya'ni so'zni ham har bir joyda gapiraverishimiz nojoiz ekan aziz o'quvchilar qaysi joyga bormaylik qanday so'zni gapirishimiz kerakligi to'g'risida alohida ta'kidlanyapti bu yerda yana bir hikmatida shunday so'zlar ta'kidlayaptiki qani bu rasmni ko'rib qanday fikrga keldingiz demak rostgo'ylik to'g'risida ekan albatta kimki to'g'ri so'zli bo'lsa uning ishi ham to'g'ri bo'ladi siz ko'ryapsizki birinchi rasmdagi tasvirga qarang bu rasmdagi tasvirga qarang inson qanchalik to'g'ri so'zli rost gapirsa doim mag'rur va boshi yuqori bo'lishini bizga o'z asarlarida o'z rivoyatlarida g'azallarida buni takrorlagan ekan aziz o'quvchilar bugungi mavzuyimizda demak hamsaning birinchi dostoni bo'lgan hayratul abrorning oltmish uch bobdan iboratligini yigirmata maqolatdan iborat ekanligini eslab qolishingiz lozim aziz o'quvchilar aynan shu e, 63 uch bob yigirmata maqolaning o'ninchi maqolasida biz siz bilan tanishadigan bugungi mavzumuz joylashgan ya'ni rostgo'ylik ta'rifinda rostgo'ylik o'zi nima egrilik nima to'g'rilik nima haqida bugun gaplashar ekanmiz bu mavzuimizning nomi she'r bilan duroj hikoyati aziz o'quvchilar bu mavzuni ko'rishingiz bilan she'r nima duroj nima deb o'zingizga savol berishingiz tabiiy she'rni biologiya darslarida hayotda yoki hayvonot bog'lariga borganda siz bu haqda ma'lumotga egasiz lekin duroj nima degan savolga bugun sizlar bilan javob topishga harakat qilamiz aziz o'quvchilar bu hikoyat bilan dastavval tanishishdan oldin bu asarning mazmuniga diqqatingiz qarating demak hayratul abror so'zining ma'nosi yaxshi kishilarni hayratlanishi degan ma'noni bildirar ekan she'r bilan durojning asosiy g'oyasi esa igirlik yolg'ondan paydo bo'ladi to'g'rilik esa haqiqatdan degan xulosa chiqarish mumkin aziz o'quvchilar bu hikoyatni boshlashdan oldin aynan sher bilan duroch haqidagi ma'lumotlarimizni ham bir takrorlab olamiz sher qudratli kuchli qo'rqmas hayvonlarning shohi bo'lib tez yugurish qobiliyatiga ega dunyoda ko'plab davlatlar ya'ni armaniston belgiya buyuk britaniya finlandiya gruziya kanada kabi bir qator davlatlarning gerblarda hayvonlarning jangovar qiroli tasvirlangan demak bu hayvonlarning jangovar qiroli sifatida biz doimo hayvonlar shohi, o'rmon shohi deb ham atar ekanmiz duroj nima ekan duroj bu qirg'ovul degani buni ba'zi hududlarda tuz tovuq ham deb atashadi uning tanasining uzunligi 85 besh siz matematikadan bilasizki bir metr qancha ekanligini demak bir metrdan kichikroq sakson besh santimetr kelar ekan og'irligi esa bir butun o'ndan yetti ikki kilogramgacha bo'ladi rangi kulrang sarg'ish qanotlari ajoyib tovlanadi u o'rmon daryo ko'l to'qayzorlarda yashaydi sher bilan durojh hikoyati men o'qiyman sizlar bilan birgalikda mazmunni sharhlab tushunib boramiz bor edi bir beshada bir tund sher vahshati aro ko'k asadiydek dalir bu yerda dalir qo'rqinch bilmaydigan shijoatli degan ma'noni bildiradi beshada degani ya'ni to'qayda degani tunt esa yirtqich ma'nosida kelyapti demak buning mazmunini anglaydigan bo'lsak to'qayda bir sher bor edi uning vahshatidan osmon sheridek qo'rqmas edi deb bizga tushuntiryapti davom etamiz chun bo'lur erdek bolalab zabnok mor bolasin qilur erdi halok mo'r bu yerda aziz o'quvchilar chumoli monasida kelyapti buning mazmuni bilan tanishadigan bo'lsak u har safar bolalaganda zavqqa to'lar kim ya'ni sherni aytyapti u har safar bolalaganida zavqqa to'lar biroq chumolilar uning bolasini talab o'ldirishar edi demak kichkinagina sherning bolasini yerdagi chumolini siz hech kuzatganmisiz juda ham ko'p g'ujg'on bo'lib talay boshlaydi demak o'sha sherning bolasini doim talab o'ldirishar edi tishlabon ul mo'yayi payvandini og'zida asrar edi farzandini siz ko'ryapsizki mo'yayi demak boyligi farzandini eng katta boyligi bo'lar ekan sherning mazmuniga e'tibor qarating shuning uchun u o'zining ajralmas bu boyligi farzandini og'zida tishlab asrar edi bor edi duroji o'shul beshada sheri jayon vahmidin andishada demak siz bilan yuqorida tanishdik beshada to'qayda deyapti o'sha to'qoyda bir uh, sher bilan birgalikda durojh ham yashar ekan uning yirtqich sheri vahmidan durojh doim qo'rquvda bo'lar ekan sherki tishlabon bolasin ba dam badam beshada har yon qo'yar edi qadam bu yerda sizlarga notanish so'zlar yo'q ko'ryapsizki sherning o'sha to'qayzorda u yon bu yon yurishi to'g'risida ta'kidlayapti o'qiymiz sher bolasini og'zida tishlab dam badam to'qayning goh u yog'idan goh bu yog'iga nima qilar ekan yurar ekan uning birgina muammosi bolasini chumolilardan talatmaslik muammosini juda uni qiynar edi yetgach aning boshi uza nogahon fir eti uchsa edi ul notovon bu durochga nisbatan aytilyaptiki qachonki o'sha sher oldiga bir borib qolsa demak sher o'zini bolasini tishlab olib yuradi bolasiga oziq qidirib yurgan paytda qo'qqisdan birdaniga duroch pir etib uchib chiqib sherni doim qo'rqitib yuborar ekan shu jumlani sher duroch yoniga borib qolsa bu notovon fir etib uchib ketar edi deb bu yerda o'z misralarida bayon etyapti davom etamiz vahm ila seskanmak ulub sher ishi o'ltirur edi bolasi tishi mazmuni siz tezda anglab oldingiz, sher qo'rqqanidan seskanib ketar bolasini ham qattiq botirib tishlab olar ekan tishi bila aylab bolasi yorasin yora etib o'z jigar porasin sizlar bilasizlarki bolasini tishlab olgan paytda tishlari o'tkir bo'lgan hattoki bolasini tishlab qochayotgan paytda uni qattiqroq tishlab olishi yara qilib qo'yish to'g'risida ushbu misralarni bityapti tishi bilan o'z bolasini o'z jigar porasini yarador qilar edi doim anga bu g'am aro g'am edi g'am neki motam uza motam edi mazmunini tezda angladingiz aziz o'quvchilar doim unga shu g'am ichidagi g'am neki deyapti hatto bu motam motamni bilasiz o'sha qattiq bir qayg'uga tushib bu bolasini o'ldirib qo'yish darajasidan bu sher juda judayam qo'rqqan edi uning uchun bir katta motam edi boy tishlab olishi uning bolasini yarador bo'lishi va yarani qonab yurishi uning bitishi bunga katta muammo keltirar edi ko'ngil bu ishdan bo'lib ozorliq ozorliq ko'ngli g'ashlik degani boshladi duroj birla yorliq yorliq bu do'stlik degani demak endi mazmuniga e'tibor qarating bu tashvishdan ko'ngli ozor bo'lib duroj bilan o'rtoq bo'la boshladi u bu muammoning yechimini faqatgina duroj bilan do'st bo'lish deb bildi va uning oldiga kelib nima qilibdi davomini o'qiymiz aziz o'quvchilar dediki mendin sanga yo' qasdu kun emin o'lu bil meni dog'i emin vahimni qo'y hamdamu ham rozim o'l ay shu taraf vaqti navosozim ul men dog'i lahmning eshitib shod o'lay nag'malaring ila qayg'udin ozod o'lay bunda u deyaptiki men senga hech qasdim yo'q dushmanligim yo'q xotiring jam bo'lib meni o'zingga ishonchli do'st deb bil qo'rqishni yig'ishtir hamdamim bo'l sirdoshim bo'l deyapti ana shu xursandchilikni ikkalamiz birgalikda o'tkazaylik deb aytyapti men ham sening kuylaringni eshitib shod bo'lay birgalikda ikkalamiz doim do'stlashib yuraylik degan mazmunda she'r duroj bilan do'stlashibdi shart shuki yetsa gazandi sanga solsa falak hiylasi bandisanga bandi bilaslar, bu tutqunlikda tutish lutf qo'ling xolin hamdast etay xasmni bir panja bilan past etay ko'rguzib ixlos ishini ixtisos seni aduv domidan aylay xalos aduv bu yerda aziz o'quvchilar ya'ni yov dushman qo'lidan men seni ozod etay aziz o'quvchilar buning mazmunini ham yana birgalikda o'qiymiz shart shuki seni bir ziyon yetsa falak seni hiyla bilan o'z domiga solsa men marhamat qo'limni cho'zib sher panjalarim bilan seni ozod qilay deb ta'kidlayapti yana shunday aytadiki seni dushman tuzog'idan xalos qilay dedi bu albatta durojga yoqar edi aziz o'quvchilar ular ahd qilishadi yirtqich sher dam olib yotsa atrofida duroj bemalol uchib yurar di sher uning sayrashini eshitib kuyida yolg'on borligini fahm qilib dedi demak ikkalasi do'stlashib yurgan to'qay to'qayzorda bir kuni e'tibor qiladigan bo'lsa sher durojh har xil yolg'onlarni gapirib hazil qilib sherga nisbatan men tuzoqqa tushib qoldim deb har xil hiylalar qilib yolg'on gaplarni gapirib yurganligini anglab qoladi va shunday deydi yolg'on gapirma yomon bo'ladi to'g'rilar oldida yolg'on doim qoralanadi deydi lekin buni durojh hech eshitmas ekan buning pand nasihatlarini durojh parvo ham qilmas ekan o'zi bilan o'zi mast bundan ham battarroq bir har xil hiylalarni har xil yolg'onlarni o'z kuyida bayon etishda davom etar ekan kunlardan bir kuni ovchi o'z tuzog'ini yoyibdi durojh donni ko'rib oziq ilinjida uning oldiga borgach ovchining tuzog'iga tushib qolibdi u aytibdi dod meni qutqazinglar dod meni tutdilar men tuzoqqa tushdim deb baqiribdi buni sher eshitibdi ammo durojning har galgi yolg'on ashulasi deb o'ylab hatto o'rnidan ham turmabdi chunki har doim sherga bunday hiylalar yolg'onlarni takror takror doim aytib qo'shiq aytib yurgan durojga umuman ishonmabdi mana ko'ryapsizki tuzoqqa tushgan duroj o'zining yolg'oniga ming afsus qilsinki hech ham sher buning oldiga yordamga kelmabdi nima desang ham rostini gapir rostini kuylagan ohanglaringga tahsinlar aytsin deb navoiy o'z hikoyatini yakunlayapti demak biz qachonki nima qanday so'zni qayerda gapirmaylik doim rostlikka rost gapirishimizga ushbu hikoyatida alohida tushuntirib o'tgan ekan aziz o'quvchilar yolg'on nima savol tug'ilishi tabiiy keling birgalikda biz izohli lug'atlardan bunga qiziqib ko'raylik yolg'on izohli lug'atlarda haqiqatga zid uydirma chin emas soxta qalbaki degan tushunchalarda izohlanadi biz bilamizki yolg'on so'zni doim ko'p ishlatamiz yolg'on gapirma deb ishlatamiz lekin aynan izohli lug'atda nima degan ekan uydirma chin emas bu qalbaki degan ma'nolarni anglatar ekan buni turkiyda o'truk forschada firib arabchada kizib degan so'zlarni siz daftaringizga yozib oling bu hammasining mazmuni bu yolg'on degan ma'noni anglatadi yolg'onchi hattoki xalqimiz orasida har xil nomlanar ekan ayyor hiylagar nayrangboz tovlamachi qallob so'zlariga yaqin turar ekan yolg'onchi bu salbiy so'zlarimiz deb doim ishlatamiz a ay ayyor deymiz yoki bir do'stimizdan sizga yolg'on gapirsa ayyorsana degan so'zlarni ishlatamiz yoki nayrangboz degan so'zlarni ham biz ishlatamiz buni hammasining umumiy mazmuni yolg'onchi degan so'zga umumlashar ekan aziz o'quvchilar yolg'onchida or bo'lmas to'g'ri so'zli xor bo'lmas aziz o'quvchilar or degani vijdonsiz degani demak yolg'onchi vijdonini ham yutib yuboradigan darajada nima qilar ekan ori bo'lmas ekan to'g'ri so'zli kishi esa hech qachon xor bo'lmas ekan hozirgina biz nima qildik hikoyatda ham buning guvohi bo'ldik o'zi yolg'on aytib takror va takror ashulasida aytib oxiri tuzog'iga tushganligini she'rning esa yordamga bormaganligini siz hikoyatda tanishdingiz rostgo'ylik baxt yolg'onchi badbaxt demak rostgo'y gapirsak doim bizga baxtga to'g'ri yo'lga eltar ekan yolg'onchi esa badbaxt ekan yolg'on aytgan kishining xatari bor ishining hozirgina aytganimizdek yolg'onchilik doim mag'lub bo'lishini biz yuqorida tanishdik aziz o'quvchilar shu o'rinda savol tug'iladi inson qachon yolg'on gapiradi hech o'ylab ko'rganmisiz keling birgalikda bir buni ma'nosini anglashga harakat qilaylik Manfaatni ko'zlab inson yolg'on gapirishi mumkin ekan yoki zarar ko'rmaslik uchun masalan men tadbirkorlarda yoki uh, bugungi kunda tadbirkorlik rivojlangan o'zining manfaati yo'lida ham yolg'on gapirishi mumkin yoki o'sha zarar ko'rmaslik ham uchun ham ba'zida yolg'on gapirib qo'yishi mumkin ekan buni gohida bilib gohida bilmay gapirishi mumkin demak zarar ko'rmaslikda de, yolg'on gapirishi mumkin ekan yoki uch olishda demak sizlarda yoshlaringizda ko'p bu narsa kuzatiladi o'rtoqlaringiz bilan ko'p kelishmovchilik bo'ladi o'shanday paytda ham siz hech qachon yolg'on gapirmaslikni odat qilishingiz lozim aziz o'quvchilar obro'sini saqlash ma'nosida yoki maqtanish ma'nosida ham nima qilar ekan ayrim bolalar yolg'on gapirib qo'yishar ekan bu narsa insonni borib borib rostgo'ylik to'g'ri yo'ldan adashishiga sabab bo'lishi mumkin keling shu o'rinda biz yolg'on va haqiqat mashg'ulotini birgalikda o'tkazsak bunda ya'ni siz tasavvur qiling bir kunlik rejangiz uyga borganingizda siz mana bu so'zlarni o'qiysiz va haqiqat qaysi tarafi bir ustuniga yolg'on ya'ni qilmagan ishlaringizni yolg'on sifatida ikkinchi ustuniga yozishga harakat qiling kitob o'qidim ertalab turib kitobingizni ya'ni bir takrorlab olgan bo'lsangiz siz haqiqat ustuniga yozing sport bilan shug'ullandim balkim ertalab shoshib kitob o'qib sportga ham vaqt ajratmagan bo'lishingiz mumkin siz bu yolg'on tarafiga yozasiz demak so'zlarni bu yerda o'qiymiz kitob o'qidim sport bilan shug'ullandim darsga qatnashdim lug'at yodladim siz anglab boryapsizda Qaysisini qildingiz qaysisini qilmadingiz onamga yordamlashdim kutubxonaga kirdim a'lo baho oldim xullas bu yerda qator so'zlar berilgan siz ikki ustunni to'ldirishga harakat qiling demak yuqorida aytganimdek qaysisini qilgan bo'lsangiz haqiqat tarafiga qilmagan bo'lsangiz yolg'on tarafiga yozib o'zingizni bir o'zingiz sinab ko'rishingiz mumkin bu mashg'ulot orqali sizga uyga vazifa sifatida beriladi aziz o'quvchilar siz hozir ko'rganingizdek bu ustunlarni siz mustaqil bajarishga harakat qiling keling endi darsimiz yakunida mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni ham yozib oling o'zingizga ya'ni belgilab oling birinchi topshiriq bugungi o'tilgan sher va durojh hikoyatini siz yaxshilab darsligingizdan o'qib oling hikoyatdagi lug'at talab so'zlarini yod olishga harakat qiling uning mazmunini tushunishga harakat qilib ko'ring aziz o'quvchilar hamda shuningdek rostgo'ylik va to'g'rilik fazilatlari haqida o'z fikrlaringizni adabiyot daftaringizga yozishni unutmang aziz o'quvchilar shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz xayr salomat bo'ling assalomu alaykum bilimga chanqoq aziz o'quvchilar biz siz bilan 5 sinf matematika darsini boshlaymiz darsligingiz va o'quv qurollaringizni olgan bo'lsangiz ekranga yaqinroq o'tiring va bugungi berilayotgan mavzudagi topshiriq va vazifalarni yozib borishni unutmang darsimizning mavzusi sonlar nurida oddiy kasrlarni tasvirlash aziz o'quvchilar biz o'tgan darsda siz bilan oddiy kasrlar va ulushlar haqida gaplashgan edik keling yana bir bor bu mavzuni mustahkamlab olamiz ulushlar ulushlar deb nimaga aytiladi keling bu savolga javob beramiz ulushlar bir butun narsani teng bo'laklarga bo'lish ulushlar deyilar edi masalan qanday butun narsalarni olishimiz mumkin biz ko'p iste'mol qiladigan olmani nokni nonni yoki oyijonlarimiz pishirayotgan qatlamalarni misol qila olishimiz mumkin ekan undan tashqari geometrik shakllardan kvadratni doirani va kesmani ham misol qilib olishimiz mumkin ekan biz o'tilgan darsda nigora opa haqida gaplashgan edik a aziz o'quvchilar issiq non yopganda dasturxonga bo'laklarga bo'lish masalasi haqida gaplashgan dik agar bu nonlarni teng ikkiga bo'lganimizda yarim yarimga ajralar edi va ular 2 dan 1 ulush yoki yarimta non deb o'qilar edi yoki nigora opani o'g'li maktabdan kelganda bu bo'laklardan bir ulushini olganda ikkitadan bir ulushini oldi yoki ikkidan bir ulush deb ham aytishimiz mumkin edi yoki bu nonlarimizni 4 ta, 3 ta yoki 8 ta bo'laklarga bo'lganda ular nima deb yuritilar edi yodingizga tushyaptimi barakalla ta bo'lakka bo'linganda 1 ulush olinganda 3 tadan 1 ulush olindi yoki 3 dan 1 ulushi deb aytilar edi agar 4 ta bo'lakdan 1 bo'lagini olganimizda 4 to'rtdan 1 yoki bo'lmasa chorak deb ham yuritilar edi undan tashqari 8 ta bo'lakdan 1 ulush olganda 8 tadan 1 ulush olindi yoki 8 dan 1 yoki bo'lmasa nimchorak deb ham aytilar edi aziz o'quvchilar yodingizga tushyaptimi barakalla bu ulushlarimizdan kundalik hayotimizda eng ko'p ishlatiladigani bu yarim chorak degan ulushlar ko'p ishlatiladi misol uchun yarim kilogram yarim litr yoki chorak soat yodingizga tushdi aziz o'quvchilar endi mana bu oddiy kassalarga diqqat bilan e'tibor qiling ya'ni lotin alfaviti bilan ko'rsatilgan a va b harflarimizdagi ko'rinishdagi formula a va b larimizni ajratib turadigan mana bu chiziqchasi esa biz bilamizki kasr chizig'i edi yodingizga tushdi bunday ko'rinishdagi formulamizga oddiy kasrlar deb yuritilar ekan oddiy kasrimizdagi a ya'ni biz bilamizki kasrning surati b esa kasrning mahraji chiziqcha esa kasrning chiziqi deb yuritilar edi endi esa aziz o'quvchilar bu a va b larni nimalarga ma'nosi nima ekanligiga diqqat bilan e'tibor qiling kasrning mahraji bo'lak ya'ni butun sonning nechta bo'laklarga bo'linganligini bildirar edi a kasrning surati esa mana shu bo'lingan bo'laklardan nechta solinganligini bildirar menimcha bu o'tilgan mavzu sizga tushunarli bo'ldi keling yana bir bor ularni masala bilan takrorlab olamiz daftaringizga tomoni 8 ta katak uzunligiga teng bo'lgan kvadrat chizing uni 4 ta teng bo'lakka bo'ling kvadratning 4 dan 1 qismini qizil rangga yarmini esa yashil rangga bo'yang kvadratning qanday qismi bo'yalmay qoldi sizga masalani sharti tushunarli bo'lgan bo'lsa diqqat qiling ustun va qator shaklida sakkizta katakni sanab oldik ya'ni sanasangiz ular tomonlari teng bo'lgan kvadratga aylandi keling endi ularni to'rtga bo'lamiz ya'ni to'rtga bo'lganimizda ularning bitta qismi qizil rangga bo'yaldi va yana teng yarmi esa yashil rangga bo'yaldi siz ko'rib turganingizdek bu kvadratning bo'yalmay qolgan bir qismi qoldi siz uni oddiy kasrda qanday o'qirdingiz qani yodingizga tushdimi avvalgi masalalarni bir yodga oling, aziz o'quvchilar barakalla bu masalamizga diqqat qilsangiz 4 dan 1 qismi bo'yaldi 4 dan 2 qismi bo'yaldi ularni jamini hisoblayotganingizda 4 dan 3 qismi bo'yalibdi lekin to'rtdan bir qismi bo'yalmay qoldi ya'ni bu ko'rinishdagi geometrik shaklimiz ham oddiy kasrimizga misol bo'la oladi aziz o'quvchilar o'tilgan mavzu tushunarli bo'lgan bo'lsa keling endi yangi mavzuni boshlaymiz 7 dan 1 kasrni sonlar nurida tasvirlaylik sonlar nurida birlik kesma olib va uni 7 ta teng kesmalarga bo'lamiz mana aziz o'quvchilar rasmda esa sizda bo'laklarga bo'lingan sonlar ko'rsatilyapti biz masalani shartida aytganimizdek nurda tasvirlashimiz kerak siz nurni yaxshi bilasiz avvalgi mavzularda o'tilgan nur boshi bor oxiri oh, yo'q mana bu masalamizda esa o ik nurni oldik mana boshini esa 0 harfi bilan belgilab oldik endi esa ularga birlik kesmalar deyilyapti siz birlik kesmalarni esa 7 dan 1 kasr deyilganligi uchun uni 7 ta bo'laklarga bo'lib oldik mana birlik kesmalarini orasi 7 dan 1, 7 dan 1, 7 dan 1 va va hokazo 7 7 ta dan 1 lik qilib kesmaga ajratdik endi esa uni esi yuqoridagi qismiga diqqat bilan e'tibor qilayotgan bo'lsangiz bu qismlarni nechta qismga bo'linganligini sanab o'tishimiz mumkin ekan agar 7 dan 1, yana keyingi 7 dan 1 bo'layotgan bo'lsa bu 7 dan 2 qism yoki 7 dan 3 yoki 7 dan 4 va hokazo 7 dan 7 deb olishimiz mumkin endi mana bu berilgan a nuqtamizga diqqat qiling bu a nuqta nimani bildiradi tasvirlanayotgan oddiy kasrlarimizni ya'ni kordinatasi nechiga tengligini bildiradi keling endi a nuqtamizni kordinatasi nechiga teng ekan a nuqtamizni kordinatasi yettidan bir agar mana bu chiziq berilgan oddiy kasrlarimizni o'rtasida b harfini qo'yganimizda yettidan ikki va s yettidan uch d yettidan to'rt k yettidan besh f 7 dan 6 va oxirgisi yemiz dan 7 deb belgilab olar ekanmiz bunday ko'rinishdagi masalalarimizda kasr sonlarni nurda ifodalash yoki tasvirlash deylar ekan davom etamiz aziz o'quvchilar 14 masalaga diqqat bilan e'tibor qiling sonlar o'qida 5 dan 2 va yana 5 dan 2, 5 dan 4 va 5 dan 5 kasrlarni tasvirlang buning uchun esa sonlar o'qida birinchi nurlarni belgilab olamiz va yuqorida aytib o'tilganimizdek oxirgi 5 dan 5 beş kasrlarga diqqat qilamiz chunki ular 5 ta bo'laklarga bo'lingan uning uchun esa bo'laklarga bo'lamiz mana 1, 2, 3, 4, 5. nur davom ya'ni oxiri bo'lmaganligi uchun u tarafiga e'tibor qilmaymiz va endi son o'qida tasvirlanayotganimizda biz bilamizki sonlarni tartib bilan yozishni 1, 2 yoki kasrlar berilayotgan bo'lsa 7 dan 1 yoki 5 dan 1, 5 dan 2 deb ham belgilashni bilasiz endi esa ularning birliklarini yuqoriga tasvirlaymiz va berilgan bo'laklarimizni bu beshdan birni tashkil qilsa keyingisi beshdan ikki lekin yuqoriga diqqat bilan e'tibor qilsangiz bu birlik kesmalarimiz beshdan bir beshdan bir bo'laklarga bo'lingan va ularni esa son o'qida tasvirlaganimizda beshdan ikki beshdan to'rt va beshdan besh qilib belgilarkanmiz mavzu sizga tushunarli bo'lyaptimi aziz o'quvchilar keling endi navbatdagi masala bilan davom ettiramiz darsligingizda berilgan 15 masala keling birgalikda o'qiymiz biror m sonining yoki miqdorning b dan a qismini topish uchun m sonini b ga bo'lib a ga ko'paytirish kerak edi siz bu kabi formulalarni o'tilgan mavzuda o'rgangansiz buning uchun nima ish qilishimiz kerak edi yodingizga tushdimi m miqdorning kasrning mahrajiga bo'lib va suratiga ko'paytirganimizda mana shu miqdorimizning qancha qismi nechiga tengligini kelib chiqar edi keling endi ularni bajarishini ko'ramiz o'n beshning beshdan uch qismi buning uchun o'n beshni beshga bo'lib va suratiga ko'paytiramiz 15 ni 5 ga bo'lsak 3, 3 ni 3 ga ko'paytirsak 9 ekan yoki ularni son nurida tasvirlayotgan bo'lsangiz mana shu 15 sonimizni 5 ta bo'laklarga bo'lib ularni birliklarini 3, 3 deb oladigan bo'lsangiz o'z Uz o'zidan ma'lumki 3 ta qismi 9 ga ke tengligi kelib chiqar ekan navbatdagi 219 ning 3 dan 2 qismi buni ham formulaga qo'yib oladigan bo'lsangiz 219 ni kasrning mahrajiga bo'lib uning suratiga ko'paytiramiz 219 ni 3 ga bo'lsak 73, suratga ko'paytirsak 2 va natijada 146 ekan ya'ni bu 219 ni nurda tasvirlayotgan bo'lsangiz uni ham bo'laklarga 3 ta qism so'ralayotganligi uchun 3 uç qismga bo'lganingizda ularning bir qismi 73 ga teng ekan ya'ni umumiy qilib oladigan bo'lsak 3 dan 2 bu bo, 146 bo'lsa, 3 dan 3 qismi esa 219 ga teng bo'lar ekan menimcha bu sizga tushunarli bo'ldi keling endi navbatdagi o'n masalaga diqqat qiling daftarning 10 ta katak uzunligini birlik kesma deb olib uzunligiga teng bo'lgan kesmani chizing endi buni qisqacha qilib ta bo'laklarga bo'lmasdan kerakli masalan shartida so'ralayotgan 10 dan 3 qismini mana bu nurda tasvirlab oldik siz buni agar 10 ta kataklarga bo'lib ham nurni davom ettirishingiz mumkin endi yuqorida ularni birliklar deb 10 dan 1, bir, 10 dan 1 deb bo'laklarga bo'ldik va natijada ularni 10 dan 1, 10 dan 2 va 10 dan 3 desangiz mana bu chiziqdagi bo'lagimiz 10 dan 3 ga tengligi kelib chiqar ekan navbatdagi 10 dan 7 buni ham esa o'nta bo'laklarga siz nurni davom ettirishingiz mumkin masalani shartida o'ndan yetti so'ralayotganligi uchun men qisqacha qilib nurda o'ndan yettini tasvirlab oldim ya'ni bu bo'laklarimizda yuqorida birliklarni o'ndan bir o'ndan bir deb yettita bo'laklarga bo'lib olsangiz va yettinchi bo'lagimiz o'ndan yettini tashkil qilar ekan endi esa d ko'rinishidagi berilgan kasrga diqqat qiling ya'ni beshdan to'rt buni ham bo'laklarga bo'lsangiz 1 2 3 4. bizdan 4 so'ralayotganligi uchun nurni 4 bo'lakka bo'ldik siz esa davom ettirib 5 beshdan 5 bo'lakni ham tasvirlab qo'yishingiz mumkin endi ularni birliklarni har birini 5 1, 5 beshdan 1 deb olsangiz umumiysi 4 ni tashkil qilyapti davom etamiz va oxirgisi 10 dan 6. 10 dan 6 ni ham yuqorida aytib o'tilgandek 10 kataklarga bo'lishingiz yoki qismlarga bo'lib belgilashingiz ham mumkin lekin o'ndan olti so'ralayotganligi uchun oltita mana birlik kesmalarga bo'lib oldik har bitta birlik kesmalarimiz o'ndan bir o'ndan birni tashkil qilayotganligi uchun bularning umumiy soni o'ndan oltiga teng bo'lar ekan aziz o'quvchilar masala sizga tushunarli bo'ldimi unda davom etamiz navbatdagi 24 to'rtinchi masalaga diqqat bilan e'tibor qiling daftarning 6 ta katagi uzunligi 1 birlik kesma deb olib sonlar o'qida 6 6 dan 1, dan 2, 6 dan 4, 6 dan 5 kasrlarni tasvirlang siz diqqat qilayotgan bo'lsangiz bularning orasida 6 dan 3 ni tasvirlash so'ralmayapti siz buning uchun 6-ta, ya'ni birlik kesmalariga ajratib olib yuqorida ularni birliklarini qo'yib ularni har bittasini mana bu nurda tasvirlab olishingiz mumkin ekan ya'ni birinchi mana bu birlik kesmamiz dan 1, keyingi 2 ta bo'lganligi uchun 6 dan 2, 3 so'ralmayapti masalan shartida va 6 dan 4, 6 dan 5. va oxirgisiga diqqat qilayotgan bo'lsangiz 6 dan 6. Altı. biz masalan shartida bo'lmaganligi uchun biz uni yozmadik aziz o'quvchilar bu kabi masalalar sizga tushunarli bo'layotgan bo'lsa darsligingizda berilgan 23 betdagi 34, 35, 36 masalalarni mana shu son nurlarida tasvirlab bo'laklarga bo'lib ularning har bitta birlik kesmalari nechiga tengligini yozishni unutmang shuning bilan bugungi matematika darsimizni yakunlaymiz keyingi darslarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling Hello dear pupils. I'm glad to see you again and let's start our lesson assalomu alaykum qadrli o'quvchilar sizni yana ko'rib turganimdan juda yam xursandman va keling ingliz tili darsimizni boshlaymiz today's theme is unit 7, my day and lesson 6, project page 47. As usual, we will start the lesson with checking the self study task odatdagidek darsimizni uyga vazifani tekshirishdan boshlaymiz you had to read the text in activity 5 and write a similar text. demak uyga vazifangizda beshinchi mashqdagi matnni o'qib mana shu matnga o'xshash matn tuzish kerak edi. Now we will read an example text. hozir biz namunadagi matnni o'qib tahlil qilamiz Her favorite subject is math. She' is good at math. She always does her homework. She gets good marks. At home, she helps her mother. Hopefully, all the words are understandable for you. What can o'qib tarjima qilgan matnimizga juda o'xshash bo'lgani uchun bu matnimizdagi so'zlar sizga tushunarli deb o'ylayman now let's check the next task keyingi mashqimizni tekshirib olamiz again let me remind that you had to complete the sentences with auxiliary verbs do or does demak gaplarni Do your kid does your damada toldrish kirak Now let's check it. Does she like math? And do you get up at five o'clock? The next word Does she watch TV? Do you play hockey? The fifth one Does he read? german books sentence 6 do they go to school on time and the last one does this pen write please look at the activity 2a and write questions about hagi using the word wake up demak qadrli o'quvchilar hozir berilgan so'zni ishtirokida haggi haqida savol gap tuzib ko'ramiz And let me remind you that wake up is translated into uzbek uyg'onmoq now try to make a question about haggi and let's check it What time does Hagi wake up? Demek, hagi, so de, de. the next word have breakfast. Again, please write question about hagi using have breakfast. King Sawing is the, have breakfast, Susan and again, let's check it. what time does hegi have breakfast? they make hegi so at night great. let's move on. the next word is draw. draw. again, write question using the verb draw and let's check it. When does hege draw? This time we have used when the Kaderli when bu kachondigana what time sot again. If we are interested in time, we use what time. But if we are interested in part of the day, we use when. They make umumirak, qalab, sawal When surak suzudan, foidal anams. When does hagi draw? Haggi kachon chizada. The next word, go to bed. Again, write a question using go to bed. and let's check your question What time does Haggy go to bed demak haggi soat nechida uxlashga yotadi now let's read the questions again and try to answer them o'zimiz tuzgan savollarimizga o'zimiz javob berib ko'ramiz va albatta rasmlarga e'tibor beramiz The first question What time does Hagi wake up What time does Hagi wake up and possible answer is Hagi wakes up at 6 o'clock The next question What time does Hagi have breakfast and possible answer haggy has breakfast at half past seven dear pupils please pay attention how we are changing the verbs in question sentence and in affirmative sentence fe'llarni qanday o'zgarayotganiga e'tibor bering so'roq gaplarda va darak gaplarda the next question when does Haggy draw? Haggy draws in the morning demak bu safar biz what time emas when so'roq so'zidan foydalandik javobda esa kunning aynan bir qismini berdik Haggy draws in the morning Haggy ertalab chizadi savolga qarab javobni ham umumlashtirdik the next one What time does Haggy go to bed? Haggy goes to bed at 8 o'clock. In this activity, I will describe one of these robots and you have to guess which robot I am talking about. Are you ready? Let's start. The robot has a round head. Round head, and it has three orange eyes, and it also has two wheels. And this robot is blue, and I'm sure you found it. The robot I am talking about is. blue one with three eyes and and two wheels. In the the next activity, you will listen to me and draw the robot according to my instruction mening ta'rifimga asosan siz robot chizasiz va mashqning oxirida siz robotni qanchalik to'g'ri chizganingizni tekshirib olamiz Are you ready? Take your pencil and draw it in your copybook let's start the robot is gray it has square head it has two hands and two legs and this robot has purple lamp on his head have you finished? and are you ready to check? Let's compare your robot with mine. Does it look like my robot? If so, you are smart pupil. In the next activity, you will write sentences about what the robot does or doesn't do. keyingi mashqimizda mana shu robot quyidagi berilgan amallardan qaysilarini bajarishini yoki bajarmasligini yozib chiqamiz at first let's have a look at these phrases and start doing it have a rest do the shopping usually get up always get washed at Brush hair every day. Have breakfast. Have two cups of tea. Do the washing. Often take a shower. Always do homework. Do the ironing on Sundays. Watch TV. Sometimes have geography lessons. Come home late. Usually air the room go to school on time and often eat biscuits now you should decide what actions does your robot do and what actions doesn't do let's read possible answers for the activity so the robot does the shopping the robot gets up at 7 Gets washed, does the washing, does the ironing, airs the room, watches TV, does my homework. And these actions are done by the robot. And now we will read the actions which aren't done by the robot. The robot doesn't have a rest. The robot doesn't get washed. It doesn't brush its hair. It doesn't have breakfast. Doesn't have two cups of tea. Doesn't take a shower. Doesn't eat biscuits. And doesn't go to school. Good. And it's time for self study task. You need to make up sentences about Heggy. And this is the end of our lesson. Thank you for attention. Goodbye.